Hammaga assalomu alaykum. Moskvadagilar kraska, rodbin, gips karton, nima kerak bo'lsa, elektrika hammasidan bor. Hozir yana ko'rsatib o'tib ketaman. Elektrika, svetodiodniy lenta, shit, provoda, kabellar, gafra, karaba hamma narsa bor. Mana avtomatlarni qatorlashtirib qo'yibmiz. Kilovrasidan normal narsa qilib beramiz. Svetodiodniy lentalarimiz bor, har xilidan. Svetliklarimiz bor, galogen. Rozetkalar bor. Nima kerak bo'lsa kelaverasizlar. Blok pitaniyalar bor, o'lishni, domni ichiga qo'yiladigan har xil trikovoy osveshanalarimiz bor. Mana lyustralarimiz bor, pultli lyustralar bor. Shurpayortlarimiz bor, drillarimiz bor. Nima kerak bo'lsa hammasiga kelib ana qilib opsiyalar bular normal narxlarga qilib beramiz. Mana hamma narsa bor, kelib ko'rib, yaxshi narxga qilib beramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Kompressor deysizlarmi? Nima desalar xullas topiladi hamma narsa. Xullas aloqaga chiqaverasizlar.